Xonalar ochilmayapti-yu. Pastga tushishim kerak edi, tushdim. Buni o'qidim. Mana xonagamikin? Direktorning xonasi. O'z direktor xonasidan chiqdim-ku hozir, to'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Batareyka. Olib qo'y batareykani. Mashalarda ekanda, demak bizni qiladigan ishimiz chat. Stream oxirigacha gaplashamiz sizlar. Reborn we need you. Qayta tug'il, bizga keraksan deb kimnidir qayta tug'diryapti ekan. Qayta tug'dirmanglar. Kerak emas hech kim bizga. Qayta tug'il. Bu qo'l deydi. Tug'ilmasin qayta, kerak emas. Dorilar. Ha, ba'da xat bor ekan. Flip page. Ha, kalit bor ekan. Lotot key. Aytdim, ma'da nimadirlar bo'lish kerak edi dedim-ku. Mana yaxshilab qara deyishmash ekanda. Bo'ldi, endi u kuni qayta ochamiz u kalitda. Yaxshi qo'rqitmayapti endi. Qo'rqitmasin ham. Ja o'zi ko'p qo'rqitishib berdi, yetadi. Ha, deb qo'rqitaversa ham bo'lavermaydi chat. Bunday olib qarasa. Bu qulf qayerda qulfi? Qaysi xona yopiq edi? Ikkinchi etajda xonalar yopiq edi. Mana shu xona yopiqmidi? Da. Qo'g'irchoq. Qo'g'irchog'im Natasha ko'p yeb qo'yibdi kasha. Endi nima qilamiz? Doktorlarga boramiz. Allo, allo doktorjon, bizda bitta kasal bor. Edi. Keyin qaygadir ketib qoldi u kasal. Yo-mayo. Hatto o'qi. Open punishment cell room. Find all three, one somewhere in this room, one in surgery room, and the last in the windows with the candles. Hop. Ro'roz yerda yaradi deydi. 3ta manaqa zapchast topishimiz kerak ekan hozir. Bittasi mana shu xonada ekan. Hop. Bittasi shu yerda bo'lsa, qayerda bittasi? Bu xonamiz amala. Menda hozir ikkita bor. Yana bittasi surgery roomdan oldim. Qolgani aynalarning yonida deyapti. Ana, ana, ashiydi, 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 ashiydi. Pichoq ko'tarib olibdi, Chucky, Chucky keldi yonimga. Akbar Aliyev rahmat. Chaxoy deydi. Menga qo'rqyapman, yaxshi qolinglar deydi. Mayli, mayli, yaxshi dam oling. Almashtir. Batareykani almashtir. Ana u qo'g'irchoq qulayapti meni. Aynada yana bittasi dedi. Oxirgisi. Mana shu o'rtada ekan. Yo'q. Dini qaytar. Aldaysan-ku Sardor. Nimaga birovni aldaysan? Ya nimaga o'xshata olmaysan? Oson narsani. Mana qara, aksent bilan yaxshilab ichingdan qaytar mana. Nima, nima, asaqasi? Amir rahmat nima uchun? Uni nima, nima asaqasi? Deyapti. Aniq pasta u. Uchinchisi nechamiz pasta. Pastga tushamiz, olamiz, qaytamiz. Aynalarni yanida, aynalarni yanida. Ha, xo'p, shu aynalarni yanida istayapman. Yo'q u. Derazani yanida dedi. Derazani yanida yo'q, derazani yanida. Qaysi derazani yanida aytgan bu dovdirlar? Yo men derazani yanidan topib, ana uni yanidan topmadimmikin? Xirurglarning xonasidan. O'zi bittasini qalin, 17 ham ayni bor ekan-u. Ana shu yerga ham borib kelay. Ana shu yerda bo'ladi bittasi. Ha, mana bittasi, mana. Uchinchisi. Ana. Endi qayerga edi? Nima edi? Person needs open the punishment cell room door. Find all three, one somewhere. Uchalasini top deyapti. Topdim. Hop, lekin uni qayerga tiqib? O'qitishga ulgurmadi. Qaysidir xona ochildi. Ulgurmadi. Biroq qarang deydi. Qarayapman-ku. Qaysi eshik ochildi endi? Mana bu eshik ochildimi? Yolg'on video tarqatganni kanalni ham yoptiraman, ichki ishlarga beraman hozir. Ko'rib, mana ko'rib turibsizlar. Nimaga shunaqasi? Joni, originali bu deydi. Da, originali mana. Originali shu edi. Rahmat men uchun. Nima shunaqasi? Assalomu alaykum. Horror deydi. Yo'q, bilmabmiz horrorligini. He is already here. U allaqachon mashina deydi. Qani? Qani? These four levers in the correct row will open bathroom door, but you must find the right pattern. To'ralasini to'g'ri yo'nalishda ochsang deyapti, yuvinish xonasini ochasan deyapti. Enamnikidan topamanmi buni to'g'riligini? Qani taxmin qilaman, yo'q, qayerdadir yo'qmi bu? Ha, mana yozuv bor ekan. The pattern you're looking for is straight in the wall. Ha, devorda o'yib yozilgan deyapti. Qani? Qaysi biri? Qaysi biri bu yerda nechta yozilgan i? Mana bumi? Hammanglar yangi yil bilan tabriklayman. Ha, mana chat, mana chat. Ramazon, rahmat men uchun yangi yil bilan tabriklagan uchun xush kelibsiz streamchamizga. Likelarni bosib qo'yamiz chat. Birinchisi tepaga ekan, ikkalasi pastga, uchinchisi ham, oxirgisi ham tepaga ekan. Ya bu bo'ldi, yondi. IQ balatu menda o'ta darajada. Bu dunyodagi emas u. Yuvinish xonasiniki ochildi. Yuvinish xonasi qayerda edi endi? Pastda ekan. Mahmud, Amir, siz uxlang, siz Amir nima uxlamayapsiz? Uxlayman dedingiz-ku, shu siz borsiz, men cho'ta hayiqib turibman-da hozir. Yana qo'rqitib yuborishi mumkin. Mana bu xona ochilibdi. Assalomu alaykum. I kill you. Dodir, I will kill you bo'ladi. Mana will qolib ketibdi. Jinni ingliz tilini bilmasang yozma. Yozma, nima qilasan yozib? I kill you bo'lsa bo'lmaydi. Qani? Tutib oldimmi seni deydi. Endi hech nima qila olmaysan. Orqangga qara ko'rasan deydi. Ko'rdim, ha? Orqamda Secret Gaming'ning logotipi turibdi. Echo. Naushligim tushib ketdi. 領域展開無料空所 Throughout heaven and earth, I alone am the honored one. Shu mem eng zo'ri. To'ppa to'g'ri Amir. Shu men zo'ri shu. Nima ma'no? Nimadirlar yozib tashlagan bu? I kill you deb qo'ygan dovda. Endi nima qilay? Batareykani almashtiramiz. Batareykani almashtiramiz. Qo'rqmadim lekin deydi. Sizlar qo'rqmasanglar yaxshi. Hey. Kirmang deb qo'yibdi. Biz kiramiz u. Romantikni ujun qilyaptimi menga bular? Qani? Get out of here. Get out of here deyapti. Ya'ni bu yerdan chiqib ket deyapti. Enang nemgur eshigini. Voy iflos, sekinroq nafas ol, uka, sekinroq nafas olgin. Ey, yo'limni yopib qo'ygan bo'lsang, qalin chiqib qora tuynaymi? Ketdim men. Ma'noga bular balg'ami bilan tupurib qo'yganmi? Do'ppida qilib. Yi! Fonarim qani? Fonarimni qayerga yo'qotding? Ya, onasini emsin. 18-asrga tushib qoldim u men. Kerakmidi menga shu, kerakmidi? Ha, odamman men. Kimsan deydi. நீ யாரு? Dadangman. நான் இந்த இடத்தோட காவலாளி. Men bu yerda qo'riqlovchisiman. Nimaga kelding bu yerga deyapti. Bu yer xavfli. Journalist, இங்க என்ன நடக்குதுன்னு பார்க்க வந்தேன். Dadangman dedi bu. நிறைய உண்மையான விஷயம் நடக்குதுன்னு Uyingga சொன்னேன். kelolmaymanmi deyapman. சரி, நீங்க வந்துட்ட. இங்க ஒரு கெட்ட ஆவி ஒன்று இருக்கு. அது ஒன்று வெளியே போக விடாது. நீ போகணும்னா இங்க இருக்கிற சாபத்தை போக்கிட்டு தான் போகணும். இல்லைன்னா அது ஒன்று கொண்டுரும். Yaxshi keldingizmi dada deyapti. என்ன இருந்தாலும் பரவாயில்ல, நான் உள்ள போய் பார்க்க தான் போறேன். Senga nima bolam deyapti. சாபத்தை போக்க நீ மோசமான இடத்த கடந்து போகணும். உனக்கு முன்னாடி இருக்கிற ரத்த குளத்தை கண்டுபிடிச்சேன்னா உனக்கே பாதை தெரியும். Ayam ketuvdi qo'shninikiga deyapti. Ayin so'ramadim men. Nimpi ari xuttahi pottahi dedim menga bu. Qaysi tilda gapirdi hozir? Kerak. Bu yerdan chiqib keta olmaysan deydi. Yo'q ey dedim. Ha dedi. Eshmadakani mishig'ini bo'qini yebsan dedim. Ochil ey! Odam bo'lmaysizlar ekansizlar. Amir odam podam emas ekansiz. Uxlasangiz bo'lmaydimi? Ey? Hech o'tirmaymiz ekanda. Beknur, qanday so'rov? Men sizni kanalingizga yangi muxlisiman. Ishlaringizga omad. Rahmat, rahmat Beknur, xush kelibsiz streamchamizga. Like, podpiska bosib qo'ying. Yaxshi narsalar bo'lib turadi bu yerda ham. Har zamonda. Yo'q, Ayzen bor edi, mana shu meni tashar edi, men qo'rqitib. Endi o'rniga mana Amir keldi, mana Amir endi to'xtatmayapti. Yashatmaysizlar ekanda sizlar. Ha, kiraman men. Birortasini eshigi ochilmasa. Ha? Qaysi eshik ochilyapti? Ha, olov yoq demaysanmi, dovdir? Olovni yoq demaysanmi? Yon! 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 Yonmadi. Yo, Qanaqa qilib? Qaysidir eshik ochildimikin endi? Mana shu yongandan keyin qaysidir eshik ochgan ha menga. Qani? Yo'q, конечно. Bu sen o'ylaganchalik oson bo'laverami hamma yo'q. Ma'dan kimdir saslayapti-da. Ma'dan ham saslayapti ekan mana. Bitta-bitta yoqishim kerakmi shunda? Eshigim ochilish uchun. Yonmadi-yu. Yo'q, yonmayapti. Bu ham yonmayapti. Значит, mana shu bitta o'zi yonar ekan xolos. Ha. Yana tuynikka yo'lmi? Qachon tugaydi bu o'yin? Oh, kino. Nima bu? Nima qilyapti bu? Voy. Chat qachon uxlaymiz? Soat 12 bo'lyapti. Boltani ushlab ol. Yo'limdan nima chiqsa shu uraman shu bolta bilan. Qachon uxlaymiz chat? Kimdir turdi? Mada yo meni ko'zimga ko'rindimi? Hozir to'xtanglar, hozir to'xtanglar. Mana ham bermadi ya menga. Esdan chiqib qoldim. Ochilmayapti. Boshqa o'yin yo'q edi. Mashtaqasizlar, ha, 3 ta o'yinga almashtirdinglar. Orqasidan kiramizmi? Yo'q. Kirmayman men. Boltan nima bergan? Buzil. Kirmayman men uning orqasidan. U meni oldimda yuribdi-ku. Uxlaylik dedi. Uxlaylik chat, kelinglar. Tinchgina uxlaylik ey. Ko'zlarim og'rib ketdi, boshlarim og'rib ketdi. Ey, bugun yomon baqirtirdinglar sizlar meni. Bir tarafdan internet ishlamadi, Wi-Fi o'chib qoldi, bir tarafdan bu yoqdan sizlar horror, bir tarafdan mana naushligim ishlamaydi. Mana unday stream qildim. Uff. Rahmat, rahmat. Rahmat men uchun, Amir. Uff. Voy, level o'ynay. Bo'ldi, o'yin o'ynamaylik. Bo'ldi. Oy, opa-yu dedi, opa-da, opa. Tugatib qo'yaylik dedi. Ancha ekan hali, ko'rdinglar, ancha boradi ekan tugatish. Reaksiya qilaylik deydi. Uxlaylik. 12 bo'lyapti chat. Ertaga ham stream bor. Ertaga ham stream qilish kerak hali. Ertaga streamga tayyorlanishim ham kerak men. Toshkentga kelasizmi? Ha, yanvar oxiri boraman, xudo xolasa. Yanvar oxiriga boraman. Zo'r ketyapti dedi. Zo'r ketyapti-da, endi ko'zi og'rib ketdi. O'zi qanchadan beri stream qilyapmiz. Ananim brat bitta taklif bor edi, bilmadim sizga yoqadimi yo'qmi, uni aytishim kerak edi. Shu biranta o'yiningizmi bor? Men sizga do'za tashlayman, birlashib o'ynasak shu streamlaringizga chiqish niyat bor edi, uzr, lekin g'alati taklif uchun. Ananim rahmat donat uchun. Lekin hozir komanda to'layapti-da, ishoning. Bitta o'yin yo'qda aniq bir topa oladigan. Oyat kiritmasalar kechgan. Ha, shu ayam so'ka qo'yinglar. O'zi anchagina qilib qo'ydik bugun. O'zi 7:30 da boshladik. 7:30 dan beri 8:30, 9:30, 10:30, 11:30 4 soat stream bo'lib, 4 soat chat. Karril. Ertaga ko'proq stream qilamiz. Ertaga ko'proq bo'ladi, xudo xolasa. Sirdaryoga ham keling. Boramiz, Sirdaryoga boraman. Ayzendi yoniga borishim kerak Sirdaryoga. Ertaga davom etamizmi? Ha, ertagacha ham yangi o'yinlar topib qo'yaman. Yana Keyin ertaga Ziko bilan stream bo'ladi. Ziko kelar ekan. Mehmonga mana shu yerda stream qilamiz. Qonnim ochdi, qonnim ochdi deyapman, tushunyapsizlarmi? Qonnim yomon ochdi meni. Rur aka, yana qachon Navro'z molga kelasiz? Ko'rishardik. Koreyada o'qish bo'yicha savollarim bor edi. Bahodir Koreyan, rahmat yozganingiz uchun, savol uchun. Koreya haqida mendan so'rashish shart emas, chunki bu mendan zo'r biladigan hali o'quv markazlari bor, ashlardan so'rasangiz yaxshi. Lekin Navro'z molda har kuni bo'laman menimcha. Bugun ham Navro'z molga o'tib keldim. Navro'z molda edim. Просто birrovga shunday kirib o'tdim. To'rtta tuxum pishiringlar dedi. Jigarim boya qizcham rosa xursand bo'ldi. Juda rahmat kattakon rasmlar uchun dedim. MC Donik, rahmat. Hurmat qilib kelganlar uchun rahmat. Men ham juda xursand bo'ldim. Jigar, meni ham komandaga qo'shinglar, qiziqish katta gaming sohasiga. Aizen bilan Darik haqlatda unaqa ishlardi. Men bir kichkina odam bo'lsam ularni yana sheplari bor-da, sheplar hal qiladi. Bugun stream zo'r bo'ldi, maza qildim. To'g'ri, stream haligi nima desa bo'ladi. 3 marta bo'linib ketdi. Atay qilmadim. 3 marta bo'linib ketib qoldi, lekin yaxshi bo'ldi. Undan yog'iga yaxshi bo'ldi. Texnik muammolar uchun oldindan uzr so'rayman. Ertaga unaqa bo'lib qolmaydi degan umidda streamlarimizni o'chiramiz. Ro'ror release necha 2003 mi? Yeb chekarlar stream qilaylik. Qilamiz. Qaranglar, men sizlarga planni aytaman. Ertaga Ziko keladi mehmonga, xo'p. Undan keyingi kun stream qilamanmi yo'q bilmayman. Bir kun dam olsam kerak. Ertaga juma, shanba, yakshanba baribir stream qilmasak bo'lmaydi. Hamma dam oladi-yu. Stream qilamiz. Shanba kuni Aizen Davrik bilan Addushi bitta zo'r o'yin bosiladi. Aizen Davrik bilan. Yakshanba kuni keyin bitta dam olamiz, keyin dushanbadan yana sekin streamlarni davom etamiz. Kelishdikmi? Aizen bilan Davikda direktda bormi, bo'lsa tashlab bera olasizmi? Toping o'zingiz Aizen bilan Davikda niki bor-ku Instagramda. Chatletgachi, chatletga olib bor shekilli. Necha mazasi yo'q kotletkani hozir. Shanba kuni Aizen bilan Darik bilan bitta addushi o'yin bor. Mana shuni bosib yuboramiz. Qo'rron menimcha Aizen bilan Darik bilan bo'lsa kerak, 3 kishi bo'lamiz. Harakat qilamiz shunga. Ertaga stream nechida? Ertaga stream 7da. Cho'zilib ketsa 7:30da bo'ladi, uzog'i. Bo'lmasam 8da. Bo'lmasa 8:30 yo 9da, lekin 7da boshlanadi. Bo'ldi, boshqa savol javob yo'qmi? Tuxum yeysizmi? Yo'q, hech nima yemayman. Men tuxumdan boshqa narsa yeyman hozir. Tuxum yemayman, tuxum gapirmanglar menga tuxumni. Astagfirullah. Stream zo'r bo'ldi, rahmat. Yoqqanidan xursandman. Opani muzikasi esga tushib ketyapti. Toshkentga kelsa qalay ko'rishsa bo'ladi, bilmadim. Toshkentga borib lekin fan strecha qilmasam kerak lekin men. Oldin Toshkentga boray, nima planlar bor, Toshkentga boraychi. Koreyada maza qilib ichuvdingiz tuxumni deydi. Bilmayman. Uxlang ey! Rahmat men uchun. Amir, bugun Amir yor deysiz, faqat donatlarni nimada chaqiratib o'tirdingiz lekin qoyil. Donat qilganlar hammaga rahmat, alohida rahmat. Sizlardan zo'ri yo'q. Shahrizoda, uzr, agar o'qimay qolgan bo'lsam bitta donatingizni, xafa bo'lmang mendan. Yana nima, chatdagilar, aktiv bo'lganlar, rahmat bergan savollar uchun. O'qimay qolgan bo'lsam, ulgurmay qolgan bo'lsam uzr. Giftdagi qiz ismini bilmayman. Menimcha bu memni olib tashlayman endi, chunki авторский tushyapman. Muzikasiga авторский tushyapti chat. Aka, Qo'qonga qachon kelasiz? Bilmayman. Men hali planimda yo'q Qo'qonga borish. Hozircha planim faqat shu yanvar oxirida Toshkentga borib kelish bo'ldi.